Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. Rolikdagi ayrim ma'lumotlarni eshitib tepa sochi tikka bo'ladigan ziyoli muxlislarimiz diqqatiga. Mazkur ma'lumot CNN agentligidan olinganini eslatib qo'yamiz. Demak, boshladik. CNN agentligining 25-iyul kuni xabar berishiga ko'ra, Amerika Qo'shma Shtatlari xalqaro taraqqiyot agentligi rahbari Samantha Power rasman Ukrainadagi donni olib chiqib ketish uchun bir rejasini ishlab chiqayotganini ma'lum qilgan. Uning bir rejasiga ko'ra, e'tiborli bo'ling, Putinga umuman ishonchi yo'q. Negaki u Istanbulda shartnomani imzolab bo'lib, keyin Odessaga hujum qildi. Shuning uchun Putin yana portlarga hujumni davom ettirsa, Ukrainadagi bug'doy temir yo'li va avtomobil yo'llari orqali, shuningdek daryo yo'llari orqali bir amallab olib chiqdi. Ketiladi. Endi shu yerda bir narsani milliondan ortiq muxlislarimizga tushuntiramiz. Bu Amerika Qo'shma Shtatlari xalqaro taraqqiyot agentligi degani kim yoki nima o'zi? Nima uchun u davlatlararo, aniqrog'i xalqaro aloqalarga aralashadi? Nima? Amerika Qo'shma Shtatlarida ochilgan neki tashkilot bo'lsa, ularga dunyoning qaysi nuqtasi bo'lsa ham borib xohlagan ishini qilish huquqi berilganmi? Shu savolga javobni kommentariyada kutamiz. Endi bug'doyga qaytamiz. Putinni matbuot Kotibi Peskovning 24-iyul kungi bayonotiga ko'ra, Istanbulda tuzilgan shartnoma hech qanday hujumni to'xtatishni belgilamaydi va uning bandlarida Ukraina urushiga aloqador bir dona harf ham yo'q. Peskovning aytganlariga ishonadigan bo'lsak, Odessaga hujumni Ukrainaning o'zi aniq reja bilan amalga oshirdi va Istanbul shartlariga ko'ra, Rossiya faqat portlarga hujum qilmaslik majburiyatini olgan, urushni to'xtatishni emas. Samantha Power esa o'zining bir rejasi bilan faqat Ukrainaga qo'shimcha yollangan askarlar kiritmoqchi xolos. Mana asl maqsad nima? Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Qadrdon vatandoshlar, sizga 300 xildan ortiq bo'lgan ko'pgina gijja turlarini tuxumigacha yo'q qiluvchi Bandex mahsulotini tavsiya qilamiz. Bandex organizmga zarar yetkazmasdan faqatgina parazitlarni tozalashda, oshqozon ichaklarda mahkam o'rnashib qolgan gijjalarni haydashda, hattoki jigarda yashovchi xavfli ehnakok gijjalarni ham tozalashda eng samarali va birinchi raqamli vosita sanaladi. 5 yoshdan oshgan bolalar va kattalar uchun Misr mahsuloti Bandex sizni qiziqtirsa, kommentariyadagi manzil orqali buyurtma bering. Eslab qoling, to'lov siz mahsulotni qo'lga olganingizdan keyin amalga oshiriladi. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish bepul.